konsultant va blogerlar bilan bo'lgan mojaro 2025-yilning aprel oylarida juda ham keng muhokamalarga sabab bo'lgan edi. Keling, hozir ushbu muammoni sizlar bilan birgalikda o'rganib chiqamiz. Xo'sh, o'zi aslida ushbu voqeaga nima sabab bo'lgan va ushbu voqeadan ko'zlangan maqsadlar nima bo'lgan? Dalil.uz jamoasi esa ushbu mojaroni 1 yil davomida jurnalistik surishtiruv o'tkazib, barcha dalillarni o'rgandi. Ijtimoiy tarmoqlarda esa ko'ko'sh taxallusi bilan tanilgan blogerning aytishiga qaraganda, uni operatsiya qilgan doktorning qo'lida hech qanday hujjatlari va diplomlari bo'lmaganligini ta'kidlab o'tdi. Xo'sh, aslida bu qanday haqiqatlarga to'g'ri keladi? Hujjat yo'q. Men detskiy ortoped ekan, umid ekan. Xirurg emas ekan, hech kim emas. Ko'rsatsin dokumentni. Biz esa sizga dalillar bilan yuzlanamiz. Endi esa e'tiboringizni ushbu kadrlarga qaratamiz. Ushbu kadrda yana bir bloger ijtimoiy tarmoqqa chiqib olib, ushbu jarrohlik amaliyotini doktor YouTube orqali qildi degan vajlar bilan chiqdi. Xo'sh, bu haqiqatga to'g'ri keladimi, yo'qmi? Operatsiyangizni YouTube'ga qarab qildik. Bunaqa operatsiyani birinchi marta qildik degan. Biz esa yana har doimgidek sizga dalillar bilan yuzlanamiz. YouTube orqali hech qanaqa operatsiyani amalga oshirish ilojisi yo'q. Men Rahmanov Hakim Soljanovich, plastik xirurg, vысшая kvalifikatsiya. 12 yillik plastik xirurgiya bo'yicha ish stajiga ega bo'lgan mutaxassisman. YouTube'dan hech qaysi vrach operatsiyani o'rganishi ilojisi yo'q. Bu juda ham mantiqsiz gap. Men hozirga aytganimdek, har bitta operatsiyani o'rganishimiz uchun biz o'z vaqtimizni 12 yil, 13 yil vaqtimizni sarflashimizga to'g'ri keladi. O'zingiz guvohi bo'lganingizdek, yuqorida keltirilgan vajlar, ya'ni ushbu doktorning diplomi yo'q va YouTube orqali jarrohlik amaliyotini o'tkazdi degan gaplar o'z asosini topmadi. Endi esa eng muhim savolga kelib to'xtalamiz. Xo'sh, aslida ushbu jarrohlik amaliyotini kim o'tkazgan? Endi e'tiboringizni navbatdagi kadrlarga qaratamiz. Ko'ko'sh taxallusi bilan tanilgan blogerning so'zlariga qaraganda, jarrohlik amaliyotini umuman boshqa doktor bajargan. Birinchi operatsiya qilgan vrach, uchinchida Endi esa o'z-o'zidan bir savol tug'iladi. Nima uchun jarrohlik amaliyotini bajargan boshqa bir doktor-ku, lekin barcha toshlar boshqa doktorga otilmoqda? Endi e'tiboringizni yana bir dahshatli kadrlarga qaratamiz. E'tibor bergan bo'lsangiz, ushbu kadrda bir qancha guruh blogerlar to'planib, medkonsultant klinikasiga bostirib kirishdi. Xo'sh, bundan ko'zlangan maqsad nima edi? Xo'sh, aslida ushbu blogerlar o'zi kim va nima uchun o'zligini bu darajada odobsiz tutishmoqda? Huquqni muhofaza qiluvchi tashkilotlar kelganida nima uchun ularga nisbatan hurmatsizlikni ko'rsatishmoqda? Nimaga o'yin qilyapsiz? Nimaga o'yin qildingiz? Aslida ushbu holatga oydinlik kiritish uchun huquqni muhofaza qiluvchi tashkilotlar kerak bo'ladimi yoki-da mana bunga o'xshagan blogerlarmi? Ushbu blogerlar klinikaga bostirib kirishganida klinika xodimlarining bir qanchasi tan jarohat olganligi ham ma'lum bo'ldi.
to'g'ri, siz aytishingiz mumkinki, axir bemorni yaqin qarindoshlari yonini olib keldi deyishingiz mumkin. Aslida bu mavzuga oydinlik kiritadigan huquqni muhofaza qiluvchi tashkilotlar, ya'ni Ichki ishlar vazirligi va prokuratura degan huquqni muhofaza qiluvchi tashkilotlar turganida nima uchun endi aynan ba'zi bir qo'shtirnoq ichidagi blogerlar klinikaga o'z boshimchalik bilan bostirib kirib, masalaga oydinlik kiritishmoqchi? Axir bu samasudning yana bir ko'rinishi emasmi? Endi ushbu blogerlarning biri siz kutmagan ajoyib burilishni qildi. Ya'ni ular Medkonsultant klinikasining rahbariga qo'ng'iroq qilib, siz axir kim bilan o'ynashayotganingizni bilasizmi degan audio yozuvlarini e'tiboringizga havola qilamiz. Siz bloger bilan o'ynashyapsiz. Bu butun dunyo qaryapti sizga, butun dunyo. Bitta narsaga xursand bo'ling, aka siz ochingiz ketgani yo'q. Men komoshni oldida men turaman. Men sizni yuzaga chiqib oqlikka olib chiqib qo'yaman. Faqat men aytganimni qiling. Ani aqqa-baqqa o'ynamang. Xo'sh, endi o'z-o'zidan bir savol tug'iladi. Ushbu bloger aslida kim? Qo'shtirnoq ichidagi Rishalami? Barcha muammoni hal qiladigan. Oxir bo'lishimiz mumkinki, so'nggi kunlarda Jinoiy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 165-moddasi, ya'ni tovlamachilik bilan javobgarlikka tortilib kelayotgan bir qancha blogerlarni ko'rishimiz mumkin. Klinika rahbari esa huquqni muhofaza qiluvchi tashkilotlarga holat bo'yicha murojaat qilaman deganda, ushbu bloger qahramonimiz nimaga shama qilmoqda? Sizga shu kerakmi? Hozir siz shuni yozuvchi berasiz, aka. Ochda sizga. Organga pul ber, Minzdravga pul ber, sessiya ber, unga ber. Aka, shu pul ketadi, undan ko'p ketadi. Qo'lingizda borini berasiz, men olaman. Qo'lingizdagi bor pullarni berasiz va buni men olaman degan iboralarni eshitgan bo'lsangiz kerak. Xo'sh, bu ayol aslida nima maqsadda bu klinikaga kelib, klinika rahbari bilan bunday gaplarni gaplashyapti? Bundan ko'zlangan maqsad bizga esa juda ham shubhali ko'rinmoqda. Shu qatorda ayrim bir blogerlarga eslatib qo'ymoqchimiz. Fuqarolarni obro'sizlantirishga qaratilgan materiallarni tayyorlab va uni o'chirish evaziga pul talab qilish va go'yoki oqlab beramiz deb ulardan pul talab qilish ham Jinoiy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 165-moddasi, ya'ni tovlamachilikka sabab bo'lishi mumkin. Ijtimoiy tarmoqlardagi aylangan barcha asossiz, tuhmatona videolarni esa Instagramdagi Jasmine Trans nomi bilan tanilgan bloger tomonidan tarqatilgan va u barcha videolarga bosh bo'lganligi ham ma'lum bo'ldi. Ijtimoiy tarmoqlarda tarqalayotgan va keng muhokamalarga sabab bo'layotgan ushbu voqealarni dalillarga suyangan holatda Dalil.uz e'tiboringizga havola qildi. Va bu hali hammasi emas. Bizni kuzatishda davom eting.